Uzun PHP dersi 13. qism PHP'deki get. Dollar belgisi asılsızlık get özgərlikçi muxtarı asaslı sonliq uçur jadvali forumniki mənsub qiyməti getdən kelgan uçurlarni toplashga ishiltildi. U bir sonlar gruppasi bo'lib, mazmuni HTTP get usullari orqali yo'llangan o'zgaruvchi muxtar nomi va qiymatidan iborat. U orqali yo'llangan uçurlar tor ko'rgishning adres qismida aniq ko'rindi. Shunga bexatarlik talab qilgan parol qatorli uçurlarni u orqali yo'llash bo'lmaydi. Uningda yo'llangan uçurlar bek cho'ng bo'lib ketmasi kerak. Odatda 100 harfdan ishib ketmaslik deb talab qilingan. Anki meyada bu request o'zgaruvchi miqdori, ama şu get o'zgaruvchi miqdor, post va cookie qatorliqlarniki uchinchisniki mazmunni ko'rsatishga ishlasak bo'ldi. Ustida get qarta amaliy misol ko'rib bilsak, masalan form ninki ishki qismida ishki dona kirgizishni belgilab, buningki usulni yetab meyada olgandan keyin biz buningga bir qiymatni yuklasak, masalan name degan qismiga Peter, anki yosh degan qismiga 37 degan ishki qiymatni yuklasak, undaqda tor ko'rgichdagi ustungi qismidagi adresi welcome yo'llangandan keyin ma'lumot ko'rindi. Masalan, bu mega Peter mega 37 adres qarasak hozir get htm. Buni men yo'llagandan keyin meyadagi welcome degan qismning keyini qarasak, name qiymati buniki Peter age degan qiymati 37. Astida ko'ringan qism masalda mush qiymatni ko'rsatdi. Biz yana üst qismidagi bevosita get qiymatini o'zgartirish orqali meyadagi qiymatni o'zgartirish ilib bora olamiz. Bunun qiymatini ko'rsatish kodi holatda bo'ladi. Echo orqali ko'rsatish. Aniki bu request buyrug'ini bayon deb o'tdik. Request buyrug'i ishlatish orqali yanada o'xshash unumga erisha olamiz.